Terimizga g'amxo'rlik doim birinchi o'rinda turishi kerak. Именно mana shunaqa paytlarda, hozirgi havoni quruqlikka moyil bo'lgan paytlarida bizga juda ham zarur bo'ladi badanimiz uchun g'amxo'rlik qilishga va ushbu katalogda sevimli bo'lgan Essence Co seriyamizdagi mahsulotlardan yangicha ko'rinishdagi badan uchun losyon bilan birgalikda badan va qo'llar uchun bo'lgan gel sifatidagi ko'rinishlari yangicha, именно lotos bilan kedr daraxtida tarkibida topgan moylari bilan birgalikda taqdim etilgan. Va bilamiz, terimizni именно kedr daraxti terimizni yumshatishga, terimizni mayin g'amxo'rlik qilishga imkoniyatini yaratib beradi va bularni hidi именно mana shu kedr daraxti hamda lotos bilan birgalikda mayinlikni taqdim etadi. Ushbu katalogda yangi bo'lgan sevimli mahsulotlarimizni foydalanib ko'ring va komandangiz bilan bo'lishing.